Coviddan keyin suyak yemirilishi paydo bo'lyapti odamlarda. Bu sizlardan oldin biza ko'proq, bizada informatsiya bor bunga. Ko'p kelishyapti. Tos suyagi yemirilayotganlar bor, tizzada bor. Bu o'sha qilingan antibiotik qattiq ukolni darajasida u ukol endi natijasini beryapti tanaga. Endi kuchini ko'rsatyapti. Shu ukollar qilingan, капельница lar, osma har xil. Ana o'shalar endi kuchini ko'rsatyapti. Bunga yechim bor, Xudoga shukr. Hozir уже hozir shu paytga kelib, vallahi hali sanamaymiz. Yuzlab desam yolg'onchi bo'lmayman. O'zim atrofimda eski klientlarim oralarida o'sha Covid bo'lib yotib chiqqanlar, o'pkam saturatsiyam 75-80 zo'rg'a olib qolishdi. Shunaqa qattiq-qattiq ukollarni urishdi, falon-falon pullarni berdim deyapti. Endi hozir mana shunaqa bo'layotgan, o'ziga qilsam mana shunaqa bo'lyapti aka deyapti. Bor unga yechimi, Xudoga shukr. Ko'p odamlarga sababchi bo'lyapti biza. O'sha yana bunga yana asal ishtirok etadigan malhamlarimiz bor. Mo'miyo deyapman, mana mo'miyo ham 72 xil dardga shifo. Mo'miyoni kitobini o'qib chiqqan, mo'miyoni topgan odam o'zimizni farg'onalik odam bo'ladi. Mo'miyolik o'sha majunimiz bor. Mana Ibn Sino qondan olganmiz o'sha yerda. Retsept mana hozir shuni berdim hozir men. Hindistonga operatsiyaga borasan, sim qoqtirasan degan. Alhamdulillah 3 ta banka edi. Mana borib ko'rsatgan ekan, yaxshi o'qib qolibsiz deyotganmish.